Assalomu alaykum bizani kuzatib turgan hammaga. Bugun 2026-yil 14 may. Bu payvandimiz yangi, shu yil payvand qilingan, 2026-yil 24 aprel sanasida. Xudo xohlasa, bu payvandimiz yangi, O'zbekistonda birinchilardan bo'lgan nav Kelly Seedless. Bu shu yilgi payvand, ko'kka qora ulangan, mana уже каллус chiqarishni boshlagan. 24 aprelda ulangan bo'lsa ham, holati yomon emas. Bu Kelly Seedless navimiz kech pishar va muskat ta'mli uzum navi hisoblanadi. O'zbekistonimizda kech pishar kishmish navlar ko'p. Xudo xohlasa, bu muskat ta'mlisi birinchilardan bo'ladi deb o'ylayman, chunki bizada kech pishadigan muskat ta'mli uzum hali yo'q. Bu, xudo xohlasa, birinchilardan birinchi bo'ladi deb o'ylayman, nasib qilsa. Pishish muddati Crimson Seedlessdan 1-2 hafta keyin deb qo'yilgan. Donlari o'rtacha, urug'siz, muskat ta'mi bor. Shirinlik briksi 19-20 briks qo'yilgan. Man o'ylaymanki, quyoshli O'zbekistonimizda bundan ham shirin bo'lishini niyat qilib qolaman. Manimcha ham, lekin shirin bo'lishi kerak, chunki juda ko'p navlarimiz ko'rsatilganidan ko'ra quyoshli O'zbekistonimizda ancha shirin bo'libdi. Kaltak surishi yomon emas. Ko'kka qora ulanib, ikkala tomoni ham bir biriga tekkanligi sababli juda yaxshi rivojlanyapti ham. Oldidan ariq o'tgan navda surish juda ajoyib, juda tez. Bu ham yangi nav. Xudo xohlasa, nishona hosillari bo'lsa, nasib qilsa, ko'rsatishamiz. Kelly Seedless. Hammalaringiz kuzatishni davom etinglar. Inshaalloh, hammamizga nishona hosillarini ko'rishni nasib qilsin. E'tiborlar uchun kattakon rahmat.